Assalomu alaykum, Miss Dilya kanalining obunachilari. Sizlar bilan sog'-salomat yangi videoda ko'rishib turganimdan xursandman. Sizlar bilan lavash tayyorlashni o'rganamiz. Like va podpisatsiya bo'lishini hozirdan bosib qo'ying. Demak, birinchi lavashni xamirini tayyorlashdan boshlaymiz. Bizga nima kerak? Bizga bir kosa suv, sovuq suv, bir choy qoshiqchada tuz, yaxshilab aralashtiramiz suvga, tuzni. Yaxshilab aralashtirib olamiz suvni. 400 gram, 500 gramlar unni idishga sovalib, o'rtasini ochib, kam-kamdan suv solamiz. Hammasini sovormaymiz, chunki yumshoq xamir qorish kerak. Shuning uchun hammasini solmadim. Shundan so'ng esa xoq o'simlik yog'i, xoq pista yog'idan bir 3 qoshiqlar yog' solamiz. Yog'ni solib, sekinlik bilan aralashtirib olib, xamir qorishni boshlaymiz. Bizlar suv kamligicha yana ozroq solib, yana xamir qorishda davom etamiz. Mana yumshoqqina xamirni zuvolalarga bo'lib olamiz. Xoq 5ta, 6ta, nechta zuvola bo'lsa, shuncha zuvolaga bo'lib olamiz. Yaxshilab o'rab, uni ustiga sarafan bilan yopib, tindirishga 20 minutga qo'yib qo'yamiz. Ungacha biz sabzi salat tayyorlab olamiz. Sabzini qirg'ichdan o'tkazib, xoq kim tabiga qarab xohlasangiz mayda, xohlasangiz kattasini o'tkazib olasiz. Sabzini. Sabzi tayyor bo'lgandan keyin mana ko'rib turibsizlar, 2 dona chesnokni yaxshilab archib, uni ham qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Sabzga solib, 1 qoshiqcha yog', tuz, apple cider pulveridan solib, uni yaxshilab aralashtirib olamiz. Yaxshilab aralashtirib bo'lgandan keyin uni ustini yopib, tindirishga olib qo'yamiz. Turgancha boshqa masalani olamiz. Karamni kesib, to'g'ri mayda qilib kesib olamiz. Karamimizni ham salat qilib qo'yib qo'yamiz. Tindirganini. Ungacha kartoshkalarimizni yaxshilab qirg'ichdan chiqarib olib, uni muzdek suvda yuvib olamiz. Muzdek suvda yuvsangiz, uni kraxmali chiqib ketib, qisir-qisir bo'lib, xuddi chipslardan yaxshi bo'lib tayyor bo'ladi. Endi esa go'shimizni olib, maydalab, somoncha shaklida yoki hammaning o'zini xohishiga ko'ra to'g'rab olamiz. Go'shtlarni ham. To'g'rab bo'lgandan keyin buni yaxshilab tovada o'zgina yog' bilan yaxshilab qovurib olamiz pishguncha. Endi go'shtlardan so'ng pomidor va bodringni bularni ham somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Bularni boshqacha shaklda ham to'g'rash mumkin, lekin men somoncha shaklida to'g'rashni afzal ko'rdim. Shuning uchun pomidorni ham, bodringni ham somoncha shaklida to'g'rab oldim. Mana do'stlar, shu orada kartoshkani ham yaxshilab pishirib oldim. Endi lavlagi qaynatilgan lavlagini qirg'ichdan chiqarib olaman. Kimlardir lavlagi qo'shadi, kimlardir qo'shmaydi, u hamma xohishiga bog'liq. Mana xamirimiz ham tindi. Tinib tayyor bo'lgan xamirimizni yaxshilab yoyib olamiz. Xuddi g'ilmindi yupqasi qanaqa bo'lsa, xuddi shu tartibda yoyib olamiz. Xohlasangiz dumaloq qilib yoying, xohlasangiz to'rt burchak qilib yupqa qilib yoyib olamiz. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Tayyor bo'lgan xamirimizni xohlasangiz duxovkada, xohlasangiz gazda, tovodami yoki qozondami, o'zingizga qulay bo'lgan narsada pishirib olib, ustiga yaxshilab suv sepib, salafan bilan o'rab, tindirganini qo'yib qo'yamiz. Ungacha mana masalliqlarimiz tayyor. Mayonezga iloji bo'lsa ozroq suv qo'shinglar. Suyuqroq bo'lishi kerak, unaqa quyuq bo'lishi kerak emas. Endi barcha mahsulotlarni hamma o'zining didiga ma'qul qilib savolamiz. Mana karam, salat, sabzi salatni solamiz, pomidor, bodring, kartoshka, hamma go'shtlarni ham solib yaxshilab o'rab olamiz. Iloji bo'lsa ko'p savormanglar, ko'p solsalaring bu yopilmay qoladi, ya'ni o'ralmay qoladi. Shuning uchun kam-kamdan solishni tavsiya qilaman.
keyin tabga ko'ra ketchup ham solish mumkin. Menda ketchup bo'lmagani uchun undan foydalanmadim. Faqat mayonez qo'ydim. Ketchup qo'ysalaring ham zo'r bo'ladi. Mana hamma masalliqlarimiz sovib bo'lgandan keyin ikkita yonini yopib buklab yaxshilab o'rab olamiz va o'rab tayyor bo'lgan lavashimizni tavada o'zingiz xohlagan suvda ustini va tagini qovurib olasiz, qizartirib olasiz. Mana lavashimiz tayyor bo'ldi. Sizlar ham tayyorlab ko'rasiz degan umiddaman. Videoni yoqqan bo'lsa like va obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.